Xo'sh, yuqlamani boshlaymiz. Ramazonov Roma. Yo'ma mi? Ramazonov emas, Ramazonov Roma. Yo'ma, ma yo'ma. Yo, tushunmayapsiz. Roma. Rena aytolmaysizmi? Yo'ma, ma yeni yediman, ama Ramazonov yo'ma ma. Forma qani yo'ma? Biz qishloqqa bachalar bilan shunaqa foyma o'ynaymiz. Foyma shu. Siz o'yin emas, bu jismon tarbiya darsi bu, tushundingizmi? Nima aytayapsiz? Tabii ya. Ha, tabii ya. Bu sefer foyma kıyam ama ustas. Demek bugün normatif olamız. Normatif? Üçte topudan ikitasını teşhike düşürüşüz gerek. Bu teşhile abla işim yok bana ustas. Siz köy yaprakınızda siz? Yok, bana fakat kutu zil tamam oldu. U tepmaysiz qo'lingizga olib, ana u teshikka tushirishingiz kerak bo'ladi. Ha, bu yerga qayerdan kelsa. Ha, ketdik. Qo'y, pastak teshikka ketdik-ku, tepadagi teshikka. Pastak teshik uyga kelgan bunda ustalar. Bular. Qo'y, na qayerga tepaga tashlash kerak. Ha, tepaga ham qayerga, ham undan o'taman. Xo'sh, Ramazonov Roma 2. Nimaga ikkisi bor? Hamma kirish qildim-ku. Birinchidan formaga yo'q, ikkinchidan ikkita teshikdan bittasiga tushira olmadik. Men qang, birinchidan foyma man bo'y ana shu. Ikkinchidan ustoz uyga chiqyapti, teshikka uyishni qaymi? Bele yaqaliga kira olmading. Men qang, qo'ymasangiz qo'ymang. Kuti zita mahon qo'ymasin. Sen nima? Qonni qana gapirasan, domla bilan? Zavushinglar shunaqa bo'ladi.